Kelin oyim oqibatli bo'lsin shu kay holatda. Rahmat. Salomat bo'linglar. Jon sog' bo'lsin. Mustaqil O'zbekistonga xizmat qilaman. Qarang-da. Rahmat. Kopay. Hamza Umarov aytardi. Hamza Umarov kinolarda Amir Olimxonga ovoz berganlar-da shu Amir Olimxon to'g'ri deyapman. Amir Olimxonni bir rus knyaz do'sti aroq jo'natibdi-da bochkaga solibdi. Rasputinni rasul bilan. Bu narsaning nomi aroq. Uni ichgan odamning kayfiyati taroq. Qo'rqoq botir bo'ladi, kambag'al boy bo'ladi. Ishonmasangiz ichirib tekshirib ko'ring, alam panaq yozibdi-da jo'natibdi. Rasputinni rasul bilan. Amir Olimxon ham o'qib chiqibdi-da buyurib. Yasavullar! Meni vilayatimga eng qo'rqoq bilan kambag'allar tutirib huzurimga keltiring, haymi? Hay. Zitxay. Yo'qol qopak! Men chopkimisman. Keltirdim aram panoq. Tani yoblaqlar. O'lmaydi. Ha, qani. Men boshimdami? Ha. Sen qo'rqoq, haymi? Ha. Kanizaklar, kanizaklar. Kanizaklar qani? Qonimlar qani bu aroqlar? Aroqni quysin qani bularga? Quyilyapti, quyilaring. Qani quying aroqni, qani quyingchi bu karomat ko'rsatarki, qani ko'raylik, qani hay. Sir kanizaklarimiz, hay! Aroqni to'ldirib quyib, sir cho'gandan keyin kanizaklardan qo'rqoq o'yinga tushib. Kay. Kanizakni yelkasidan ushlab olgan. Amronim qo'yib qarab, amronim ha! Olimchi! Bratchka! Restoranini alohida xonasi yo'qmi? Ham kelizem suhbat olamoqchi edim. Sen Amronim qo'y. Qo'pak! Kimni ismiga chik qo'shimchasini qo'shib gapiryapsan galiba? Rus tilida gapiryapsanmi? Ruscha vobshe gapirmagin deganmi? Vobshe degan so'zni vobshe gapirmalaring, tushundingmi? Kajol! Jallob! Jallob, sen nima qilib pul qistiryapsan, jallob? Jallob! Mushibala, jallob! Qo'pak! Ha! Nima olam ana? Sen xazinachimisan yo jallobmisan? Aralash! Aralash! Mana qara bu narsa! Yugur bor! Jallobni chaqir! Olib chiqib kallasidanasidan jizo qilinsin! O'ladi olam bala! Jallob chaqirsalik kambag'allik yonida turgan, qo'rqoq yonida turgan kambag'al uyanmas emas buni! Amronim! Nito ishna qamangan zallu. Pocho bose ozingan zallu. Turshin nechbir sarayimna qoju qoptum sapuala bose. Chambagal. Shunshinak ichkin ichkin ogam ayrif ola dunya pulshadi. Ichkin ayrif asin edam.